Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala amma ba'du. Biz ilgirki mezmunlarımızda şu bölünüş, oygunuş, desturuş sahasida kem bolsa bulmaydigan muhim atalgılardan tötüne kirib ötdük. Birisi mavara ideolojiya, yeni birisi ideolojiya, yeni birisi paradigm. Yani ideya şekillendirdiğin menbe, ideya şekillendirdiğin menbe. Anlakin şu menbe asasında şekillengen bir ideolojiya, yani ideya, fikir, ideolojiya bir fikir. Anlakin şunun qarta şu ideya fikir ilgileri de peyda oladigan bir merkezleşiş noktası. Şu paradigm. Belki paradigmni qarindoshlarimiz düşendi ama şunda olsun bir 15 sekundluk bir gapni qo'shsam, her bir şahıs mende ideya bor, mende bir yo'linish bor, mende bir nishon bor deb o'tirib qo'ysa, ish oyoqqa chiqmaydi chu. Çokum şu merkezlik deganimiz çembersiman şekilde bir noktada okşaş emeli hareket kılış. Ya hareketinin ki aktif urulduğu ütüş ya ki arqsep hizmetinde ütüş iş kılıp bir ideolojiye ega o adamın ki emeli hareket kılışı. Bu biz paradigmda atıdık. Anlakin stratejiye yani stratejiye. Şuna oğanda bu hareketninki, oygunuş, gülünüş hareketininki asasi şekilleri tövendekidek 5 noktada merkezleşti. Birisi ideolojiye asası buluş gerek. Yani birisi ideolojiye şekilleniş gerek. Yani birisi ideolojiye asasındaki hareket ortaya çıkış gerek. Bu harekette stratejiye buluş gerek. Ve bu stratejininki emeli icra kılınan planı buluş gerek. Katarlık 5 noktadan aldığın dersimizni tüketken. Şundan mı kardeşler? Bugün keldik hamda onda qo'shimcha amma muhim mazmunlar. Ba'zi mazmunlar var, qo'shimcha mazmun. Amma qo'shimcha bo'lgan bilan ecellik rol o'ynaydi. Mayli ijobiy roli yoki salbiy roli ecellik bir rol o'ynaydi. Abtur bugun naytliqi zil muhim gapdan birini o'tirib qo'yib, gapni shunda boshladiki, bizga Allohning kitobi, Rasulullahning sunnati yetarlik degan gap deblan boshladi. Hani kitobda avtor nima deydi? Biz u yerga kirishdan ilgari men manda bir narsani qisqacha bir deb qo'yib, bizning Uyg'urchilikda bor bo'lgan narsa. Biz manda bir ahvollarni ko'p uchirtimiz. O'zimiz yetarlik darajada tirishmaymiz, tirishchanlik ko'rsatmaymiz. Ma bir nuqtani aniq deb qo'yay. Yeterlik derecede egallaydigan bilimli texnikalarni egallamaymiz. Yeterlik derecede plan qilmaymiz. Yeterlik derecede munosib vaqtda ham tirishchilik ko'rsatmaymiz. Hamma sohaga yeterlik tirishchiliklarni yoki ko'rsatmaymiz. Ko'rsatmaymizning to'g'risi bekroq ko'rsatmaymiz. Ondan keyin navbat kelib, buning bunda tarafı var. Mashina qilmasak, mana oyga chiqmaydi degan shaklda biz aldığın qatimliq derslerimizde öğrengendek bir stratejilik bazı suallar qo'yilganida qarg'ularcha Allah'ın Resulü suytidi bizga deydigan manda bir gapni deymiz. Bu gap to'g'ri, hech nima degil olmaydigan gapchi bu. Ama men bir şey kesib bir narsa dey. Allah'ning kitobi yetidi, Allah'ning Resulüning sunnati hadisi yetidi degan gapning keyiniga shunday o'ta to'g'ri desaklar, Kur'an bizge nima deydi desanglar, Kur'an bizge bir qonuniyatni o'tirib qo'ydi. Hadis bizge bir qonuniyatni o'tirib qo'ydi. Kur'an bizge, hadis bizge Uhud urushida sahobalar xatolik o'tkazganligi uchun bedelini o'taganligini so'zlaydi. Allohning eng suyimli bandasi bo'lgan payg'ambar alayhisolamning ustun tishlarining tushib ketganligini so'zlaydi. Muşnoklarni o'ylagan vaqtimizda, yani bizningki ma so'zni ishlatadigan o'rinning bek to'g'ri emas ekanligi ba'zida bizga aksidi. Men aniqi shu nuqtada
ba'zi samimiyatni gumonlanamanchu. Men oldingi bir qitim dedim bu gapni. Bir adam o'zining shaxsiy manfaatiga kelgan vaqtda qat'iy bunday gapni ishlatmaydi. Bir adamning cho'ng bir tijorati bor. Iqtisodiy manfaatda. Bu tijoratda zodi ketarlik tirishchilikning hammini ko'rsatadi bu adam. Voy bo'ldi qilsa namanchi qilila desa, yo'q, mashta qilmasa qo'ymaydi. Hech qachon o'zining tijoratini ketarlik sabablarini qilmay, Alloh yetadi bizga deb tashlab qo'ymaydi. O'zining shaxsiy salomatligiga munosabatlik tarafda operatsiya qilish lozim bo'lsa, operatsiya qiladi, qanchalik pul kelsa to'laydi, doktorxona izlaydi, u nega vas berib izlaydi. Yurtdan chiqmasa ishga kiritdi. Ashaga olganda, "Ay Xudoyim bay" desa unmaydi. O'zining shaxsiy manfaatida unmagan bu gapga va dinning manfaatiga, millatning manfaatiga vaqtda xuddi ziyon o'ziga olmaydigandek, pokdek ishlatib endi bu gapni. Hasbuna kitoblar degan gap bizning Uyg'ur tilidagi Xudoyim ba degan gap endi. Qat'iy xato gap emas. Ama işletish o'rni bizning muomalamiz xato bunaqa nisbatan. Menga Abdurum mushun demakchi. Qolgan kitobni qarab boqaylik qarindoshlar, o'qaylik qani. Kitob nima deydi bunga? Baqiya an nushira, baqiya degan gapni da tikab qolsa MD deb tarjima qilsanglar bo'ladi-ku. Qilib qoldi deb tarjima qilmay. MD biz İslami sahada xizmat qiluvchilardan ko'pinchisi o'sha gullanish temisi haqida gap qilgan vaqtda duch keladigan noyda cho'ng bir qiyinchilikqa ishorat qilib o'tamiz. Noyda cho'ng bir qiyinchilikqa ishorat qilib o'tamiz. Baqiya MD degan gap, an-nushira ishorat qilib o'tamiz degan gap. Ila mu'adhalin kabir, noyda cho'ng qiyinchilik yuwajihu kathira min al-alimin. Yani xizmat qiluvchilarning ko'pinchisiga duch keladi. Nerede İslami sahada qachon gap qilgan vaqtda nima to'g'riliq, gullanish temiz to'g'riliq. Ya'ni gullanish temiz haqida gap qilgan vaqtda islomiy sahada xizmat qilganlarning ko'pinchisiga duch keladigan cho'ng qiyinchilik haqida ishorat qilib o'tamiz. Shuningga ishorat qilib o'tamiz. U o'simi ba'zi kishilarningki bunda bir gap bor. Bizga Allohning kitobi va Rasulullohning sunnati yetarlik. Bu to'g'ri gap. Ve huwa qavlun sahih. Ve muhim. Ve muhim bo'lgani biz aşu gapning ma'nosini uning atrofida ixtilof qilishga aldirashdan ilgari bayon qilib o'tish. Muhim bo'lgani bu. Avval bir Allohning kitobi, Rasulullohning so'zi bizga yetadi sunnati degan gap zaten nima degan gap. Bunun qarab boqaylik. فعندما نتحدث عن فلسفة التاريخ biz tarix felsefasi haqida so'zlagan vaqtimizda tarixiy jarayonlar var ya. Güllünüş hakkında sözlüge vaktimizde, terakkiyat hakkında sözlüge vaktimizde, siyasi faaliyet hakkında, siyasi iş hakkında sözlüge vaktimizde, köpünç vakitte sanat ve muşu sahadaki, muşu kesbi sahadaki ölümalığa iltica kılımız. Mesela ularını delil keltiriş için, ular doğru sudaş. Mesela değil. Askeri haqida gap qilmoqchi bo'lsak, cho'qim dunyodagi askarida mutaxassis bo'lgan kishilarningki ba'zi askeri tadbirlar haqida dalil poklarni akilamiz endi. Ba'zi musulmon bo'lishi mumkin, ba'zida g'ayrimusulmon bo'lishi mumkin. Chunki insoniy tajriba degandanki iymon olmaydi. Siyosiy haqida parang qilgan vaqtimizda dunyodagi mana utuq qozongan siyosiylarningki ba'zi gaplarini dalil qilishimiz mumkin. Hatta Müslüman bo'lishi mumkin, g'ayrimusulmon bo'lishi mumkin, chunki dedik-ya, siyosat deganning iymon olmaydi. Chunki u insoniy bir tajriba. Askariy mahorat deganmi insoniy tajriba, siyosat deganmi insoniy tajriba. Dinning vazifasi nima andoz deyish mumkin? Dinning vazifasi o'sha insoniy tajribani yomonlik ishlatmaslik. Mushular. Yomonlik qo'llanmaslik. İnson tajribasining hammasi qo'shbisliq pichoqqa o'xshaydi. İnsan bununda mutaxassisleşişdi, işletken sıra. Din kilip nim deydi, sen bu bıçakni, bu qo'shbisliq bıçakni xatolik işletme, to'g'ri işlet deydi. Men bu şey kelgan vaqtda kitobni davomlashtirishni oldi bir gapni dey.
İnsanlar hal qılamaydigan bir bilik məsələ var həyatda qarandaşlar. Özüçə hal qılımız deydi, amma hal qılanmaydı. İnsanın özüge qoyub bərsə, asta dünyanı buzudu. Məsələn, nikah məsələsi. İnsanın özüge qoyub bərsə, qılanmaydı. Hal qılıdığandək görünüdü, hal qılanmaydı. Bir yerге qarasanlar bir xotunu tötülən alıdı Hindistan'a oxşaş. Bir yerge qarasanlar nikahsız yürüdü, məsələn, bugünkü Avropa dövlətlərə oxşaş. Bir yerge qarasanlar öy tutudu, o öy tuttu mu, öy tutmadı mı ortada heç bir ailenin mehr muhabbeti yok. Digil tutsak gəpcək, dünya bugün mü onu ispatlavatıdı. Bunda insan qılanmaydıgan məsələlərini Allah Kur'an'da tepsili bayan kılgan. Nikah meselesi, talak meselesi o kadar tepsili Kur'an'da. Miras meseleleri de mi qarab baksanız insanın üzgü kuyuverse hal kılanmaydı bunu. Bazı bir turuplikinin miraslarımını falan yani kılıp ettiğimde üzçakla bir yere bir vütudu. Yani hayatının ahiriste kelip bunu okşamat kılgan birisiyle kelip bir vütudu. Yani bu bir ailevi tüzümdeki ailevi tertipki iğir derece bozuluk. Yani ben demek çoğunum şu qarandaşlar. Kur'an insan hal kılanmaydıgan noktada o kadar tepsili bayan kılıdı. İzlensen buldu hem ona ilim ehli. An insan özü hal kılalaydıgan bir işler var. Yani insan tecrübesi bir kıtım kıpakıp, iki kıtım kıpakıp. Mesela askeri işler bu zamandan zamanına özgürlüp durdu. Buranın zamanlarda kılıç, kalkan, neyizler bilen uruşup, atlar bilen uruşup, pil koşunu hazırlap uruşup, her xil uruş taktiklerini tözü kılgan bolsa, yavaş yavaş bu özgüreydi. Kurallar özgüreydi. Kin miltik, mesela, avtomat degendek ok atılan kurallar özgürdi. Kin asta bugün mesela hava, denizden onda insan oylap bakmagan derecede terakki kıldı. Hem de bugün kelip atom mesela. Andakini bugün kelip o kuralma mesela bir yerge onda kurallar hücum kılsak bu şehrini bitlay veyran kıldı. Köyden mi sürü yani? Bir eski tanmak özgertip etti. O yanında veyran kılıtıplap ağana paydası yokken en yaxşısı edemin öldürüldü virüs. Mesela bugünkü koronanı asasen köpüncü mutaxassisler şu biyologiyle kural davatı demdi. Mandakılı davatıdı. Demek ma siyasi işler, askeri işler bu da nokul tipik insan tecrübesine ait işler. Dinin bu yerdeki vazifesi ne olursa din bu doğruluk kenar sözlemeydi. Kur'an'da siyaset hakkında, askeri işler hakkında yığıp ekersanız nece onu ayetini eşmeydi. Dinin vazifesi ne olursa muşu insan tecrübesine ait olan muşu işini doğru taraf kişiletlam deydi. Başka yakınmaydı. Çoğunluğunu yani size de cüz işideki uslup meselesini insanların özüge koyaklar. Hem de Kur'an aşta yerlerge kanda kılıdı desanlar. Ne deydi Kur'an? Tecrübe ilgilerinin sıralarına deydi. Ben bayağı dedim ya bu insanların tecrübesine ait işlerdi. Hem de muşuna tecrübesine ait işler geldiği vakitte ma işinin palanı adam mutakassis, pukunu adam mutakassis, palanının mında bir kitap var bu hakta, pukunun mında tecrübesi var değilse, pukkuda çıkıp Kur'an'da hemme gep var, hadiste hemme gep var, şu yitidu bizge diplom ekep koysa, adam hiç nemin degil olmaydıgan bir nesliga aylanıp kalıdı. Şu Abdurmençin muşun demekçi. Bunda dedim ya baya insan tecrübesinin iman olmaydı. Yani kim tırsa, kim köp şoğullansa şu mutakassis olduğunu onda. Meyli Müslüman olsun, kafir olsun. Eğer şunlara ihtiyacı kop kalsak, belki şulara ihtiyacı kop kalımız, şularının geplerini ekiliş doğru kep kalıdı. Bu vaxtda da sıkılmaslıkımız lazım. Şunu kubul kılalışımız lazım demekçi. Bu yerdeki bu gepni digüçünün gepi ve kavlul qail huna kitaptaki. Bu yerdeki bu gepni digüçünün gepi yani biz deydi. Aşılarının hemmisinin bir hacet bulalayımız Kur'an'ın nesleri ve hadisin nesleri kayıt arkalı. Delil bu ve fi zalike bunun da bek çoğun ağırlaştırıyor ötüşü var ve din ve İslam'a bek çoğun zulüm var. Bayatın dedim ya ben. Kur'an tepsili bayan kılıdığan insan hal kılanmaydıgan noktalar var. İnsan kuruluşu, Kur'an'ın asaslık vazifesi, içtimai tüzüm sistem, mani insan kuranmaydı. Bunu Kur'an bayan kılıqılıq.
Ondan başka insani tecrübe. Mesela Kur'an hiç qanday bir yönəyi öyrətməydi heç kimə. Çünki bu insan yavaş-yavaş, asta-asta qılıb öyrənib qalğan nəsli. Aşpazlık, binakarlık, bu həmmisi insan tecrübesi arqılıq tərəqqi qıldığan nəsli. Bunun o Kur'an demiş kirdi. Allah bununla insana aql verdi ya. Doktorluq mesela. Kural yarak, terakkiyatı, siyaset. Bunun insana aql verdi, aqlga havalı qıldı ve dedi ki Kur'an "Fes'alu ehle zikri" dedi. Tecrübeli kişilerden soranlar bu haqda dedi mesela. Biyologiyle kurallarını yaxşılıqqa işletiş ehtimali var mı derdi? Biyologiyle kuralını haqqı işletmeslikten özü yaxşılık. Dindim deydi o, haqqı zulümsama, la darar ve la dirar deydi mesela. Şu bu kadar yani basit, addi. Biyologiyle kuralını yasaş doğru mu deb soruşanlar mümkün. Biyologiyle kuralını karşı tarafının işletmeslik için yasaş doğru. Çünkü sizler bir özleri yaxşı bir adam, yaxşı bir devlet. Karşı tarafta bir naçar adam var, naçar devlet var. O biyologiyle kural yasaydı, silim yasayla. Nimişqa, silinin biyologiyle kural yasaşları karşı tarafının biyologiyle kuralının işletişinin aldığını aladı. Ma ina qisam oldu olsun. Atom favqulodda vayron qilish xarakterli kural. Yasaş doğru emas deb hüküm chiqib fatvo chiqardi ba'zilar. Düşman yasadimi, sen yasashing kerak. Çünkü sen yasamasan karşı taraf işletishi mumkin. Sen yazsan karşı taraf işletmeydi. Yani kurallarını terakki qildirish bir buzg'unchilikqa bormasdan tinchlikqa boradi. Kural, sendeki kural qancha terakki qilgan sari xalq bilan urushmaslik ehtimolini favqulodda yuqori. Hozirga qadar dunyoda e'tirof qilmayli, kural yaroq jihatda, harbiy texnika jihatda Amerika'nın üstündeydi ya, Amerika'nın ziminida o'tgan 100 yil ichida 11-sentabr voqeasidan boshqa bepay o'q etilib boqdimi, qarab boqinglar. İnsan açtan neyse, çoğunluğu belki tantan qilmaydi, kuchliga tantan qilmaydi. Mesele şu, kuralını yasaş, urush qilish uchun emas, urushni to'xtatish uchun. Nurg'un o'rinlarda. Ve li bayani zalika naqul, biz ashuni bayon qilish uchun shunda deymizki, umum bir qoida var. O qoida osmi ilm ikki xil bilim. Birisi Qur'ondagi bilim, yani Qur'on hadisdagi demakchi. Yani birisi Qur'on hadis işaret qilgan bilim. Mening demoqchi o'g'lim shu. Bayattin. Buni Abdurmanda ifodalayapti, men anda ifodalay. İnsan o'zi hal qilolmaydigan narsalarni Qur'on hadis bizga bayon qiladi. İnsan hal qila oladigan o'zi tecrübesiga asosan, hayot tecrübesiga asosan taraqqiy qildira oladigan, mutaxassis oladigan bilimlar Qur'on hadis işaret qilgan bilim. Çünkü Allah'ın kitabı ve ibadet bablarında tefsili bayon qildi. Noqul sap din işleri hakkındaki mezmunlarda tefsili bayon qildi. Ama insan tecrübesiyle muamele qilgan vaqtda Qur'on nim dedi? Tecrübe egalaridan so'ranglar, zikr egalaridan so'ranglar, bilmasanglar dedi. Yani bu yerdeki her sahalardan her sahanınki bir ehli zikrisi var, kasbi adamları var. Tecrübe egaları var, xubara. Ondan başka bu Kur'an-ı Kerim işaret qilgan ishlarning ichiga qatoridan ve şunun ichiga bunda tatbiqi, yani amaliy bilimler kiradi, insani bilimler kiradi ve insan tecrübesiga ergishib keladigan bütün bilimlarning hammasi Qur'onning ichiga ve Resulullahning sunnatining ichiga Qur'on ishorat qilgan ilmning ichiga kiradi. Qur'on dedi ya, ahli zikrdan so'rang degan gap, o'zingni qila olasizlar uni degan gap. Aranlarda şu işlerde mutaxassis bulduğun kişiler buludu deyince ve insan hal kılamaydı demekçi. Karakterini belirleyiş gerek Kur'an-ı Kerim'den. Ben bir nesin bir ayetinde bir hata düşünülen ayet, bizim uzundan bir hata düşünülen ayet. Şunu azak bir kısırıp ütayı karandaşlığa gerek. Vakit cihati bek kısılıp kalmasak. Kur'an'da hemen nesini bayan kıldık, hiç demini taşlap koymadık diyen mezmunda bir ayet var. Men ferratna fil kitab min şey degan şekilde. Muşunu köpünce demine qanaçını alıdı desanlar, zaten Kur'an'da bütün narsa bor deb tushunadi. Yo'q. Ona degan gap emas o. Mesela ben bunu adli bir misal orqali tushuntiray. Men birisini vazifa bilan bir shaharga avatmoqchi. Men qo'liga bir parcha xat verdim.
Men eğer nima ish qilaman desa, sen qiladigan ishning hammasi mush xatda bor deb berdim. Xatni o'qisa bir bet xat endi. Bir bet xatda o odamning aşı shaharga berib qiladigan bütün ishlar yoziqliqmi? Tabii yo'q. Faqat qilishga tegishli vazifasizlik. Yozilmagan taraflar uchun u o'zi hal qila oladi degan gap. Qur'on dediki biz Qur'onda hech nimani tashlab qo'ymadik dedi. Bu deganlik nima desa, Allah bizga deyishga tegishlikning hammini dedi. Bayon qilishga tegishlikning hammini bayon qildi. Endi Qur'onda yo'qmi inson tajribasiga oid masalalar-chi? Buni mu Qur'onda bor deb eslab olish bu nodonlik, Qur'onning xarakterini tushunmaganlik-chi. فإذا أدرك القارئ الفاضل هذه العبارة البسيطة أمن o'quvchi, nimalar o'quvchi mush oddiy bir iborani tunib yetgan vaqtida ilm ikki xil bo'ldi. Birisi Qur'onda Alloh bizga bayon qilib bergan ilm, yana birisi Qur'on ishorat qilgan ilm. Mushunaqni tushunsa. Yana texim aniqroq men o'zimning atalg'usi bo'yicha desam, inson hal qilinmaydigan, Alloh uni Qur'onda tafsili bayon qilib bergan bilim bu bir. Yana birisi inson o'zining tajribasiga asosan hal qila oladigan bilim deb ikkiga ayirib olsak, zalal bahs, lubs, hech bir yerdagi elishish yo'qaydi. G'omuzluq, yani shu umumiy ma'no haqidagi g'omuzluq yo'qaydi. Ammo bu yerda menda bir nuqtada so'rilishi mumkin, savoldan birisi so'rilishi mumkin. Agar digichi Qur'onni bizga yetarlik, hadis bizga yetarlik degan gapni degan odam shunday iroda qilsa-ki, Allohning kitobi, Rasulullohning sunnatiga qarshi insoniy ijtihadning har qanday rad qilinadi desa, bu ajoyib go'zal to'g'ri gap. Endi bizlarga inson tajribasiga oid masalalarni sirtdan olamiz degan vaqtimizda bizning asosiy tutqimiz Qur'on hadis. İnson tajribasidan chiqqan har qanday bir natija, xarakter prinsip jihatda zid kamisa tamam. Ben bayatın qo'shbisliq pichoq dedim ya. Qo'shbisliq pichoq degani yaxshilik tarafi va yomonlik tarafi va. Qur'on belgilagan bir yaxshi yo'l va huda, to'g'ri yo'l. Mush yo'lga zid kelib qolsa, nim bo'lib ketsin rad qilamiz. Ma iniq qallandı bo'lsin. Fa hada sahih. Bu to'g'ri. Çünkü ma fa'allamnadaki yoki fa'alimnadaki fa çünkü biz Allah'ın kitabı ve Resulullah'ın sünneti bilen qana qildik, o'rgandik biz. Bildik ki Allah'ın kitabı, Resulullah'ın sünneti bizga qabul qilish, rad qilishning umumiy mezonlarini bekitib bergan. Yani prinsip Qur'onda. Ammo haliqi degan odamning maqsadi biz Qur'onni o'qisak, hadisni o'qisak, qolgan unda tadbiqiy real tajriba bilimlaridan, insoniy bilimlardan behojat bo'lamiz. Qur'on o'qisak, doktorlikni o'rganmasak ham bo'ladi. Qur'on o'qisak, askariy bilimni o'rganmasak ham bo'ladi. Qur'on o'qisak, siyosatni o'rganmasak ham bo'ladi deb o'ylab qolgan bo'lsa, bu ig'ir xatolashgan bo'ladi. Uning xatoligiga oid oshkor bir ish, buningda shak yo'q. Shu nuqtalar mencha kallanlarda noiti iniq bo'lish kerak. Qur'ondan qiladigan bilim va umumiy prinsip va ma'nodigan yo'limiz va ammo Qur'on o'zimizga tashlab qo'ygan insoniy tajribasiga oid, insonlik tajribasiga oid ishlar va bularni o'zimiz insonlik tajribasiga tayinib turib qana qilamiz, hal qilamiz. Amaliyotda Rasululloh Madinaga kelgan vaqtda xurmo ulash voqeasi va mencha oranglarda bilmaydigan yo'q buni. Mishadagi Rasulullohning muborak bir so'zi va dünya ishlarini sizlar o'qdan bilasizlar degan. Yani insanlık tecrübesiga ait işlarning hammani o inson o'z tecrübesiga asosan o'rganadi. Buningki xarakter jihati, yaxshilik, yomonlik nuqtasidan Qur'oni Karim belgilagan prinsip, hadis belgilagan prinsiplarga aloqasi va qolgan uslub va boshqa nuqtalarning hech nimasi yo'q, aloqasi yo'q qarindoshlar. Bu nuqtalar kalomlarda noiti aniq belgilanishi kerak. Buni demasa bo'lmaydigan ochiq bir haqiqat. Qanday ochiq haqiqat desanglar, bu gap har bir change insonning hayotiga favqulodda ta'sir qiladi. Men bu ta'sirni birini depirayman sizlarga. Bizning kallamizda ashta bir xato tushunchani men e'tirof qilmayli bor xato tushunchi. Hammamizning kallamizda bor. Yoki bo'lgan. Ashu xato tushunchning ta'sirida qanday bo'lib qiliqliq desa, bu odam molla bo'lib qolsa, molla degandan keyin Qur'on hadisni bilib deymiz ya.
Şu bichara molla adamga bütün ishni otimiz yoki bütün ishni qilsa bo'ladi deb o'ylaymiz endi. Shu molla bir olim, qo'mondon bo'lsa bo'ladi, siyosiy rahbar bo'lsa bo'ladi. Rasulullohga o'xshatib olamiz endi uni. Rasulullohning varisi ekanligi aniq, ammo Rasululloh emas. Rasulullohga ustida ajoyib bir ustoz varki Jibril. Allah tarafidan bilimni kelib Rasululloh o'rgatadi har zaman. Rasulullohga o'jayat hech kim o'xshamaydi. Ma inson biz vahiy kelmaydi. Faqat o'rganimiz. Rasululloh bizga qoldirib ketgan bu ilmiy merosni bir odam o'rganmaydi. Hammadan bir ummat o'rganadi uni. Şu bir adamning bir diniy olim bo'lib qolganligi bilan u odam siyosiy ustoz bo'lib qolmaydi. U siyosatni bilish kerak. Ayrim ilm. O bir askeri qo'mondon bo'lib qolmaydi. Uning bedeni askeri qo'mondon bo'lishga loyiq chiniqishi kerak. Askeri qo'mondonga loyiq bir azm, qattiqlik bo'lish kerak. Böyle olim ulamo degan biroz yumshoq keladi. Bir adam olim bo'lib qolganligi bilan doktor bo'lib qolmaydi. U yardalarni operatsiya qilib bo'lmaydi. Hech kim nurg'un yerda biz aytib bir xato tushunchaga taqib olamiz kerak, lekin shaxsiy manfaatimiz kelgan vaqtda ikkilanmay rad qilamiz. Dedim ya, bir olimdan birisi qo'lga pichoq qilib men operatsiya qilib qo'yay desa, balkim hozir mush so'rinda o'tgan. Hech kim unmaydi unga. O'sha ishni bir umumning manfaatiga kelgan vaqtdan bir amillashtirdi. Har qanday odam bilgan narsani qila oladi. Olim o'zi bilgan doirada, hatto bir diniy olimning o'zi hatto bilmagan sohani yavaş-yavaş yiroqlashadi. Tefsir bilgan adam, tefsirini pishiq bilgan adam yana bir narsani yiroqlashadi. Fiqhni pishiq o'rgangan adam yana bir soat bir ilmning ichida turib, aqallisi men keyingi 5 yil qiliq hayotimda 5 yil mobaynida o'zimni bekroq tefsirga qanday qildim, atdim masalan. Qur'onning oyatlari haqida bahs qilishga o'zimni bekroq berdim. O'zimni his qilgan narsam nima desam, qolgan jihatda biroz burunqiga o'xshash emas, keyin chekinganligini his qildim. Bu inson biz hamda insonning ahvoli shu. Shu nuqta qalbimizda nihoyat aniq bo'lishi kerak qarindoshlar. Shuni bilan natija qanday chiqdi desam, ikki xil ahvol chiqdi. Birisi ixlosmandlar butun ishlarni olimning ustiga deb ishini de omonat qiladi, holbuki mutaxassis bo'lmagan odam uning vazifasidan chiqolmaydi. Siyosat, askariy ishlarning vazifasidan chiqolmaydi. Bu yerda bir omonatga o'zi xolamay xiyonat qilish chiqdi. Bu bir. Ikkinchisi biraz ölçmenlik var adam hem işini mollaga atıpla mollani tillaydi. İşkin birisi. İxlas mella bütün amanatını mollanın üstüge atıp koyuyordu, ada kılanmaydı. Azrak ölçmenlik var adam bütün mesuliyetini alim mollanın üstüge atıpla mollani tillaydı. İşkilisi yaxşı netice emas bence. Her işten bir ilgileri var, her işten bir nimeleri var, sahipleri var, bilisizler. Endi gapning negiziga keldik. Masala muayyanlashdiki har qanday ishda shu ishninki mutaxassislar asosida bo'lishi kerak. Bu yerda cho'qim diniy olim o'rtaga chiqsin deb yo'q hech qanday yerda. Ishning agar bir diniy olim, ammo diniy olimni bunda chetga qoqmoqchi emas. Bizim shu diniy olim bo'lamiz deb ilm yo'lida ketayotganlarning birisi. Bir diniy olim, masalan bizning burunqi zamonlarimizda diniy olimlar ilim bilen birlikte hüner yönetti. Mesela tevhidçilik yönetti köpencisi. Biz o adamga iki xil noktada işini ettik. Birisi dini ilimde işini ettik. Yani birisi ügengen tibabette işini ettik ki kesellerimizde doğru alattık. Ügenip de işendik. Bugünkü zamanımızdaki ölüm alıma birine çıkıl bilimle ügense buludu tamamen. Dini ilim, siyasi bilim, ya ki askeri bilim, ya ki başka bilimle. Ügense biz onu tamamen işensek buludu. Ve şu sahada amanatlarımızın üstüge yüklesek buludu. Mesuliyetini alsak buludu. Endi ümmetini yetekleş. Bana bir işin başkuruş ile ümmetini, milletini yetekleş ikisi fark var. Yeteklik için biz lider deyimiz. Uygurca'da lider deyimiz, Türkçe'de lider deydikken o Arapça'da kaid yoki murşid deydi. Bana bir işin mesul bula, bir idare, bir organ, bir dükkan, onun mesullab onu başkuruş, o başka o bir cüz'i iş. Bunda ümmet yetekçisi, bir plan yetekçisi bu başka iş. Şunu da atıda aptır, muasafat el-kade. Yani liderler süpetleri deydi. Liderlerde kandak süpet buluş gerek. Ma lider yaman çoğun yapçıma karındaşlar. Bunda lider emez. Lider zaten nim desem bulasizlarga qanday tushundirsam bular balkim aranglarda kompyuterni tushunib qoldiranlar bo'lishi mumkin. Bir kompyuterninki CPU deb bir uskunasi bor. CPU deymiz buni. Bütün kompyuterdagi mashg'ulotning hammini kontrol qiladi. Lider ashtar biladi.
o'z qo'l ostidagi doiralarning hammani kontrol qiladi. Bir davlatninki agar hozirgi normal tushuncha bilan tushunishni istasanglar bir raisiga o'xshaydi. Bir davlatning raisi davlatniki masalan bugun Turkiyada sog'liq bakanligi deydi-ku. Sahiya ministri, maliya ministri, davlat mudofaa ministri, tashqi ishlar ministri, CH ministri masalan, ichki ishlar ministri. Degandek hamma sohani, huquqlarni qanday qilib tengshab, huquqlarni tengshab hammani joyida kontrol qilib, o'z joyiga ishlatib, taqiq qilib turib, ulardan hisob mas'uliyat so'rashni qilib turib, tang apmag'idigan odam ismi bu nima? Lider. Lider. Hozir bir qarashimiz Uyg'urcha lider bormi? Bo'lsa kimni deymiz deydi. Shuning g'ami hozircha shu bir lider chiqarsa qildi deb shuning g'ami. Esimda bo'lsin, bizning Uyg'urchilikda hammadan lider o'g'isi bor. Balki shu o'ltirganlar hammasining lider o'g'isi bor. Unda olmaydi ishlar. Hammalarning qoyillash kerak o'zining o'rniga. O'zining o'rnini inson bilish kerak va o'zining o'rnini tutib xizmat qilish kerak. Jannat insonlar bo'lsin, bir odam bir millatni ozod qilsa jannat deb yo'q, balki ozod qilish yo'lida, dushmanning ishg'oliyatidan qutulish yo'lida, Allohning kalimasini ustunga ko'tarish yo'lida kelgan doirada xizmat qilsa jannatga yuradi. Bir odam o'zining qarab baqish kerak. Ya o adam aynak, ya o adam bir rezinga chaq, ya o adam bir xot, ya o adam bir motor, ya o adam motorning ichidagi bir siliqlash meyi, ya o adam benzin, ya o adam dizel bir xarakteri bir insonningki. Bir mashinaning normal minish uchun ashna aslarning birisi kam bo'lmaydi. Har giz chaq, men eng ostida qoldim, laypaqni qaqdim, mangdim deb o'ylash bo'lmaydi. Rol, men degan rol deb bo'lmaydi. Hamma odam o'zining qila oladiganini qiladi, vazifasi tugaydi. Maşından çakı içine çıkıp alsa, o maşını mağanmaydı kardeşler. Maşının rol pəski çöp hemen çakma oldu mağattım ise sunudu azrak mağattılar. Çakma rolunu oynayamaydı. Birisi rezinge, birisi eynek, birisi tüme, birisi ser, birisi bulut, birisi reht mesela. Her xil tipdeki, her xil iqtidardaki, her sahadaki insanlar bir ümmetninki dest turuşu, oyğuniş için keterlik oxşamagan vazifelerini üstüge alındı. Muş noktalar her bir adamın kallasında ini qilish kerak ki mening o'rnim iyadilab qoldi, ayadilab qoldi emas. Agar bugun ehtiyoj bir ishq baqar, bir qorovulga ehtiyoj bo'lib qolsa va menga her bir adam shuni tushunish kerak. Menga mushu vazifa udullashib qolsa, shu boshdan oxiri 50 yil hayotida shu ishqni ching baqib, qorovullikni obdan qilib, mushu hareketninki, mushu ummatninki qutulushi amalga oshib qolsa, shu odamning hayot vazifasi tugaveradi, ketadi. Resulullah'ın bazı hadislerinde nayda güzel ifadelaydı. Qaravullar to'g'risida jannat va'da qilindi. Qalban shu qaravul misol qilishimning sababi shu. Qaravulni eng jafoliq, eng to'ndarlik ishlab qarash mumkin ba'zilar. Shu bir insonning vazifasi. Shunga qo'mondan deganga, lider deganga özel alohida bir sifatlar var. Hammadan lider oluş xayoli qolsa bo'lmaydi. Ammo harakat cho'qimada bo'lish kerak qarindoshlar. Bizning hozirgi harakatlar qanday harakatlar desanglar, pacha dukacha bo'lgan harakatlar. Har bir odamningki doirasi o'z oldiga. Har bir odam do'konni pacha echiqlik qildi. Salman u yoqda ochadi, Ahmet u yoqda ochadi, Samat u yoqda ochadi. Hammasi öz aldığı burada çağdırını koyarlıqlıq, özünü yurtudu, öz etrafını merkez qilgan bir şekilde bir iş berib atdı. Bu bir xatarlik. Avval iş bir noktaga merkezleşiş kerak. Şu nokta yumulaq daire şekilde yavaş kengayip şu dairenin içindeki hemmeden merkez noktaga hizmet qilish kerak. Mabek muhim. Hemmeden merkez noktaga hizmet qilish kerak. Mesela bir qarindoshimiz Eğizde Nazriyan deganini amaliyotni test deydi. Şu hozir bizning tatiyotgan jabrimiz nima desa, shu amaliyotni chiqarmayapmiz shu. Amaliyotni qilmoq tashlab tashlab qo'ygandan keyin bombada bo'lishdi shu. Shuni tirishayapmiz.
Emniyet olmaslıkның bir sebebi biz neçə gündən beri belki makarantişimiz derste pa yoki yo'q. Eğer bu olsa çözmek tez emas. Neçə gündən biz dağıtqanda emniyette hem önemli ki bu noktadaki oy tefekkürü yönlüşü bir olmaya kaldı. Hem adam ayrın kazanası ben ayrın dukacı ben de etmağındı. Noktalaşmadık. Ben bir şeyde alaka bir özel atalıqdan birini bir reislerge belki kelgüsü de ya biz tarafına başka tarafına uçurup kalısılar. Nokta. Bir noktaya qaratmış. Bunun tipik misallardan birisi yılda bir kıtım kılıdığan ömürde bir kıtım periz olğan hac faaliyetiga qarasanlar bir nokta. Hemeden bir noktanın etrafını çögüleydi. Bir mescidin içinde hemeden bir noktaya qarab 5 tarafdan yoki 6 tarafdan yoki 4 taraf desek 4 tarafdan yoki yumaloq tuzilgan bir sep namaz sepida bir noktaya qaraydi. Hatta namazlarımızda bütün şarq, g'arb, şimal, janub 4 etrafının hemmesinde kıblege qaraymiz. Emniyet muşlarının hemmesi bizge bir narsani bilish kerak şu qarindoshlar. Oddiy namozimiz, oddiy haj paradagi tavofimiz bir narsani bilish kerakdi. G'alba insonda bo'lsin bir nuqtaga markazlashish. Bek muhim nokta. Eğer hem adam noktunu parçalagandan keyin bo'ldi kuch boshlandi. Hech kim men chetda qoldim deb o'ylamaslik kerak. Hammadamiz o'z vazifasini ado qilyapti. Ammo nishonni xizmatni bir nuqtaga qilish kerak, nuqta markaz bo'lish kerak, nuqta kuchlanish kerak. Mencha shu vaqtda hal bo'ldi. Tamam. O bir inşallah chiqib qolar o temami ayrım bir tema. Bu to'g'risida men ayrım bir narsa hozirlamoqchi edim. Shu nuqta atalg'usi bilan umum bo'lib qolar inşallah. Endi kelayli muvassifat al-qada. Liderninki sifatlariga kelsak, hunaka tasaul yaqul bir suallar var. Tasaul. Bunusda sual bilan tasaulning farqi bor. Tasaul bunda tarafdan so'ralgan savolni tasaul deydi. Bir suallar var. Deydi bu suallar. Nima uchun rahbarlar gullanish planini o'rganish kerak? كثير من الناس يملك زمام الأمور في المجتمعات الإسلامية. İslam cemiyetlerinde nurgun kişiler işlerinin çulvuğu ilgiligini iş ilgisi, iş peşinde. Halbuki, bak musibetmiş şu. Leyse lehu tasavvurun vadih en meşru'un nahda. Güllünüş planı hakkında roşen bir tasavvuru yok. İş peşinde ne görmekçi beyaz ise en ahırda toxtaydıgan biket iniq emas yani. Mayli ma hazır deb tushunsanlar bo'ladi, sizlarga tushuni oddiy qilib deb beraman. Bu bek cho'ng bir xalalga olib beradilar. Bek cho'ng bir xalalga. James Cleontis tashlagan bir ulguga qarab boqayli. Bu ulguda bu misolda qo'mondonni bunda sifatlaydi. Qo'mondan 3 ish bilan qanday qilinish kerak, boshqalardan farq qilinish kerak. Yoki 3 ish qo'mondonda tepilish kerak. Birinchisi ar-ru'ya. Buni vision deb to'liq inglizchada bizning turkchada vizion deb qo'ydik, balki shu so'zning o'dilishi mumkin. Ru'ya. Ya'ni bir nishon demakchi. Ma ru'ya bilan nishonning nim farqi bor desanglar, hedef deydi o nishon arabchada. Hedef bir vasıta ahirqa nişanını ko'rsatsa, ru'ya mangan ağan qadamdan tatib to'xtaydigan beketkichi bo'lgan orliqdagi bütün nishonlarni ru'ya deydi. Ya'ni birinchi qadamim qaysi, ikkinchi qadamim qaysi, uchinchi qadamim qaysi, to'rtinchi qadamim qaysi, nega ko'rib, nega to'xtayman, nega mangama bu. Qaranglar, keyin tushuntirib turibman. Vahiya, bu yerdagi ru'ya deganimiz buluşqı tegishlik ishlar haqidagi umumiy tasavvur. Bu tasavvur nimaga tayangan desa, mabniyun biz yuqorida tilga olgan ideologiyaning orqasidagi ideologiyaning manbasi, ideologiya, bardoim, qatorliq mush temlarning hammasi so'zlagan mazmunlarga tayangan shakldagi bir ru'ya. Bunda uxlab qopib chiqqan ru'ya emas. Cho'qim bir millatni bir noktaga, bir ideyaga akilish uchun biz nimaga asoslaymiz? Uyg'urlarda 100% Qur'on bilan hadis asoslanadi. Bu inoq olsin kallamda. Unda bak ideyani tarixdan buyancha qadam urinib baqdi, akirishga akranmaydi. Bu mag'lubiyatdan og'rilish.
Bugün belki bazı Avrupa tarafı tuğan qarindaşlarımız yeni ideologiya payda qilish uchun urinib mesela. Bu Türkiye'de bazı qarindaşlarımız deb turib, çünkü qarindaşlarımız bazı yeni ideologiyani ham uning kallasida mashta qilsak yo'q qilib qoladi deb o'ylaydi, chunki uning kallasida ideologiya yo'q. Din to'g'riliq tushuncha bo'lmag'achqa da'vatida o'ylaydi. Asosan ular tushunib qoladi. Boshqa ideologiyani singdirishga tirishyapti, lekin mag'lub bo'ladi. Bu aniq olsun. Ondan keyin bu manbaga asoslangan bir ideologiya millat shakllanishi kerak. Ideologiya asosidagi amaliy har bir odamdagi bir nokta merkezlik harakat. Muşlarning hammasi nazardan saqit qilinmagan shakldagi bir ru'ya lazım. Bu ru'ya en avval komandanda bo'ladi. Ma aniq qilinganda bo'lsin. En avval komandanda. Ve kullu hadhihi al-ma'ani al-kabira allati taqud mushu yuqorida biz tilg'ab o'tgan yuğan gaplar, ma'ani vadiki gap degan ma'nosi ki bir tasavvurga iboratu, bir kelgusiga nisbatan ro'shan bir ru'ya qarashga iboratu. Ya'ni planga iborat demakchi. Ru'yani nishonni o'z ichiga olgan plan degan shaklda tushunsanlar. Ve bizde bu imkoniyat ve mumkinchilikni bilish soyasida ro'yobga chiqish mumkin bo'lgan narsalarni tasavvur qilishga boradiki, biz qanchalik natijaga erisha olamiz. Buni farqlantirishimiz kerak demakchi. Bu qo'mondonni bo'lishga tegishli bir sifat. Tepilishga tegishli shartlardan birisi. Rahbarda agar mush nuqtalar iniq qolmagan ahvol ostida ishimiz tas. İkincisi, hem mush nuqtada bunda bir nuqtani eskartib qo'yay. Bizda bunda azroq bir Türkçe kaba deb qo'ydik, azroq bir qo'pollik, qattiqlik bor-ku tabiatimizda. Bizga rahbarlik qilayotganlarda ashtash bo'lish kerak. Bo'lmay qoldimi biz darhol uni silib supurib tashlaymiz-ku. Bu bir xatolik. Ortada bu adamdan boshqa adam yo'q, makallanlik olsun. Yo'qmi? Agar mushta sifatlarda rahbarlarimizni ko'mdikmi, ashta sifatlarni hozirlashga yordam qilish kerak. Bu bizning aloqa diniy vazifamiz. Ama onda düşmeydik ya da yapılan onu iştiriplam örütüp ornuğa texmeden tapılamay onu da bundan çıkıp kalsa o yani bir uzun mezgillik bir yok düşüp kalıyordu şu. Yok mu rehberlerimizde işte bazı buluşturucular işler bunu peyda kılış için tırış gerek. Hatta hayatta bazılar hain bulap, hain olap, bazılar öktücü olap millet hizmet kılıyordu. Din hizmet kılıyordu. Kana desem bir lider de buluşqa tegishlik sifatlar tepilmagan ahvol ostida bir odam uningga qarshi maydonda turib uni o'ritish maqsadida emas-chumi? O'ritish maqsadida emas, keskin va kesin, balki to'liqlash, mukammallashtirish uchun qarshi maydonda turib ekskulab kesmamdi. Xushamat qilib, obdan bo'lib yashamak yomon oson qarindoshlar. Bunga hamma odam yaxshi ko'radi buni. Hech kimning eski o'g'lisi yo'q, ammo ekskulab bo'lsa-ma şu liderinin, şu rehberinin mükemmelleşiğe sebep olsa bu acayip bir hizmet olurdu. Doğru hayatı bir yaxşı ötmeyden bunda adamın. Çünkü rehber liderge karşılık adam yaxşı gün görmeydi çoğu. Meyle gep söz cihette olsun ya ki çetkik kılıdı o mesela. Başkalar onun üstüne gep tapıdı, her xil işler olurdu. Ama hizmet kılgan bulurdu. Mabek mühim nokta. Hakikiyelikle dingi kuyuniş, hakiki özünün milleti kuyuniş bunda eskulab kessimi menfaatni asos qiladigan bir shakl bo'ladi. Dinning, millatning menfaatiga qiladigan bir ishni qancha obdan bo'lib ketish badiliga o'zini qilmaydi. Ikkinchi qo'mondonning, liderining bo'lishga tegishli ikkinchi munosabatning ikkinchisi iltizom. Iltizom mushu yo'lda muqim turish, sabitlik yani. Komandanda bir roşan plan var dedik. Buluş gerek dedik. Nişanlı özüge algan bir ru'ya buluş gerek dedik. Hem de kalısqı ru'ya ne kep koyup, hayatını sizip koyup, ama gazır çakıp, uxlaydigan lider olup qalsa o bulmaydı. Yak 2 gün bana bulap, herqip toxtab bu adamlar mundaq boğulamda o bulmaydı. Bu millet şunu qilsam, mening keyimden gap tepadi diye bu bulmaydı. Lider degan qanday adam dese, qatti milletinin, kendilik adamının özünü eyipleşi, süküşi, yaxşı görüşü, yaman görüşünü nazarga qatti almaydı. Belki aşılamak, kün yapılanmağı başka şey yok. Ve yolunu devam kılıdı.
24 saatlik hayatının hemmisini özünün halkıga berse bir lider ve halkı onunla gül emes taş atsa kılçılık yoldan teyip kalmaydı. Liderdeki bir çok alaydılık bu. Ve özünün hizmetini izcil devam kılıyordu. İltizam degen şu. Çünkü netice anda boş kolluk gelmeydi. Bazı liderler var karanlığı. Ölüp ketkendiğin keyin eslenedi. Hiç ne olmaydı. Çokum hayat tebriklenişi, alkışlanışı lazım emas. Çünkü insan özünün vazifesini ada qilib ketdi mi dunyodan? Halkı ölgenden keyin eslep aşunninki hayatını örnek qilishi mumkin. Aşu halkı üçün, özünün dini üçün hayatını atgan liderinin şu hayatı, şu milletninki kelgüsüdeki iş planı olib qilishi mumkin. Şu milletni kelgüsüge buna yetekleydiğim uzuq, manevi uzuq olib qilishi mumkin. Şu vaqtida manevi lider an ortaga chiqadi. Belki bugün her milletle özünün manevi liderlerini eslaydı ya. Mesela Hindistanlıqlı dese Gandhini eslaydı. Gandhini hayatıda Hindistanlıqlının xiyanetinden başqa narsa qarşılamaqlıq mence. Belki Gandhinin tarixini oxup bakılabilir mümkün. Hayatıda aşı biçare adamga xiyanat qilib, Angliyaga setib qilib, atrofdagi adamlar qiynab o'taydi. Lekin nima? O bir ishki adamning yoki o xalqining navbatdagi ahvoliga qarab muomala qilishib qolsa hech qanday ish bo'lmaydi. Chunki farru'ya allati la ta'malu fi faragh. Yani baka-bakaga mangmaydigan ru'ya, baka-bakaga mangmaydigan o ru'ya, o plan aşını çın turishga ehtiyoji var ve onu real ziminde ro'yobga chiqarishga ehtiyoji var. Çünkü bu işte çın turish muqimli ve indibat, turaqliqlik vaqtni shuningga berish, tashxiril avqat degan vaqtni shuningga berish, tirishchanlikni, shu planni ro'yobga chiqarish uchun berish muhim bo'lgan yetakchilik, liderlik ikkinchi unsur, ikkinchi omil. Yani lider özünün yolunda minut mu to'xtab qolmaydi. Qachon qarasa ish ustida. Hatta belki ailesininki, ballarınınki haqqimi din xizmeti, millet xizmetining ichiga kirib ketishi mumkin. Shunga liderninki ballari, liderning ailesi ko'p vaqtda jiq bedel to'laydi. Üçüncüsü liderde buluşqa tegishlik, üçüncü alohidlik, üçüncü xususiyat. Mana üçüncüsü bunda adam yetilib bulduğan narsa emas, ko'pincha vaqtda tug'ma bo'ladi arkadaşlar. Yani liderlik maharati, boshqarish yoki boshqarish maharati yoki managerial skills deb qo'ygan inglizchada boshqarish talanti, mushu bir qobiliyat. Ba'zilar kichik bolalarning kichik vaqtida o'ynaganda ko'ramiz. 5-6 o'xshash yoshdagi bolalar mahallada. Ularning ichidan tabiiy lan birisi shularni anasi anda qil, bunda qil deb qanday qilib boshlaydi, ra'lashga boshlaydi. Ashuna o'xshash bir talant demakchi. Bu aloqa insondagi birisi qo'rqmaslik ruhiga munosabatli bir ish. Tug'ma an bir ishlarda aktivlik ruhiga munosabatli ish. Lider ashta bir tug'ma qobiliyatga ega bo'lish kerak qarindoshlar. Liderdeki tug'ma qobiliyat, ondan keyin tabiatidagi bir xil qo'rqmaslik amaliyotda nurg'un ishlarni qana qila oladi, hal qila oladi. Shu dushman ko'pincha vaqtda unda yaramliq liderlarni qasdlaydi. Chunki bir lider o'zining shu tug'ma bir xil mahorati bilan, liderlik bir xil haybati bilan dushmanni mag'lub qila oladi. Bunda bir voqelikni anlab qoldim, o'qib qoldim, tam esimda yo'q, ammo voqelik. Birisi Abdulhamid Xon. Osmonlininki hisobda oxirgi xalifalardan birisi. 1909-yili taxtdan tushirilgan. Nazarband ostiga elingan. 1909-yili. Shundan keyin ittihodchilar hukumatni qo'lga oldi. Qo'lga olib 1914-yili Birinchi dunyo urushiga kirdi bular. Birinchi dunyo urushiga kirgan vaqtda Abdulhamid Xon shu vaqtda Nazarband ostida. Ya'ni turmada desangmi bo'ladi. İstanbul'da yani. Şu vaqtda Osmonlininki poytaxti İstanbul. İstanbul tushish oldiga kelib qiliqliq 1916 yoki 17 vaqti. Shu vaqtdagi hukumatning rahbarlarining hammasi shunday bir qarorga yiqilishib qoldi.
paytaxtni İstanbuldan İç Anadolu'ya yetkizsek deb. O Ankara paytaxtı emas, Ankara Cumhuriyetining 1924-yilda atrofida paytaxt ulaqlar. İchki hukumat buni o'g'il vaqalik va tarixni o'qisanlar bo'ladi. Mana uning xilbek oldidagi masala. Şu vaqtdagi hukumatning ijtihodchilardan bo'lgan liderlarining hammasi, rahbarlarining hammasi İstanbul tushib ketsa Osmanlı o'lgan bo'ladi. Eng yaxshisi paytaxtni saqlab qolish uchun paytaxtni İstanbuldan Anadolu tarafiga, ichki bölgelerge, iç rayonlarga yetkazaylik deb maslahat qilib, asosan shu nuqtaga berib qoldi endi. Berib qilib, Abdülhamid Xan şu vaqtda turmadi ya, Nazarband ostida. Abdülhamid Xandan qo'shib berib, endi biz mana paytaxtni yetkazishni maslahatlashdik. İç Anadolu tarafga. Paytaxt yetkazildi. Endi siz nerede turasiz, neni tanlaysiz? Deganda Abdülhamid Xan acayip egri gapdan birini qiladi. Gerçi o vaqtda xalifa emas, yani davlatning podshosi emas. Bir Nazarbandga turmadagi odam. Deydi ki şu vaqtda Bovam Mehmet Fatih qanda qan kechib, qanda jon berib İstanbulni olgan bo'lsa, men İstanbulda eng oxirgi qinim qog'ucha İstanbul'da qalaman deydi. Şu vaqtdagi eng yüksek mertebelik, eng yüksek hukukluq amalda Enver Paşa Abdülhamid Xandan Qashdan chiqib ketib etib, atrofidagi paşalarga shunda deydi ki, javobimizni oldikmi deydi. Bireg'izlar. Abdülhamid Xanning shu bireg'iz gapi bilan hukumatdagi odamlar İstanbulni paytaxtni ichiga yetkazishdan voz kechdi. Va İstanbul şu bir ciddiyet bilan saqlanib qoladi degan bir tarix var. Bir lider türmedeki lider. Nazarband aslındaki lider mesela. O'zining bir azmi bilan, irodasi bilan, haybati bilan boshqalarga ta'sir qiladi degan gap. Yana menga ta'sir qilgan bir ish bor. Bu endi yuz bergan ish, bilasizlar 15 Temmuzda. Men shu vaqtda Misrda soat 11:12 o'g'an mezgil menga bir inim batdi Saudiyada. Uçur qildi voy Turkiyada işte bir inqilob bo'libdi, darb bo'libdi deb. Şu vaqtda televizorni açtım bir gaplar chiqyapti. Mening kallamga kelgan xayolim, menchi xayol nima desa, endi Erdo'g'an şu vaqtda bilak bir davlatga ketami. Men hargiz o'ylamadim-da, ammo Erdo'g'an shu kechasi qanday qilsa qilib İstanbul aerodromiga aeroplan bilan qo'nib, xalqning oldiga chiqarmoqchi. Balkim etilib ketishi mumkin, ilab ketishi mumkin shu vaqtda. Ammo shu vaqtdagi bir azmiy harakat bilan, shu vaqtdagi bir iroda bilan, bir xil ruh bilan hamma odamga qaytadan putqulga jon kirib, qana qila oldi, hamma odam yani ishini yaxshi tarafga o'rgaldi. Ya'ni men qo'yasa liderlik mahorat bir yurakning mahoratiga o'xshaydi. Obdan soqqan vaqtida butun badandagi tumorlarning hammasiga qon boradi. Agar shunda yurak obdan soqqanmasa, yavaş qonlarning hammasi asosida besib, balkim qon besimi tushib ketishi mumkin, harakatdan qolib qolishi mumkin. Bu ahvol siyosiy ahvolmishda, harbiy ahvolmishda bir qo'mondonninki bir neyro tatib huklashlari butun jang maydonini jonlantiradi. Bir qo'mondonninki oldi-keyingi qamay shunda qechishlari qancha askari ko'p bo'lsin, qurol-yarog' yaram bo'lsin, ashadlar hammani keyniga chiqib o'talaydi. Shunga bu 3-chi sifat qo'mondoni bo'lish tegishlik nihoyatda muhim sifatlarninki birisi. Davatidagi qaranglar. Ya'ni kishilarni boshqarish, ularni yetaklash, ularni qiziqtirish, ularni shularga bog'langan ishlarni qilish uchun to'plash, istiqtob degan gap o'zining ishiga bog'lay olish ya'ni. Bu bek bir cho'ng ish bo'ladi. La yutqinuhu, bunda ishni faqat qaltis liderlarlar qila oladi. Qo'mondon hargiz o'zining xizmatini kishilardan ayrilib turib qila olmaydi. Chunki hamma ish xalq bilan bo'ladi. Faqat qo'mondon o'zining nishonlarini, o'zining organlarining nishonini shu kishilarning ichidagi ko'p sonli kishilarni mush ishlarni ijro qilish uchun to'plash orqali, min xilal degan orqali an ro'yobga chiqara oladi. Yuhaqqiq ro'yobga chiqara oladi. Qo'mondonning buningga iqtidori qanchalik oshgan siri qo'mondonning oldida ish qilish imkoniyati shunchalik oshadi, ta'sir qilish imkoniyati shunchalik oshadi. Bu dairege qarab baksanız bu noktanın için. Aslında Abdurrahman bir güzel nimedir birini verdi. Tablodun.
birini bədər ki, şəkildən birini. 3 nokta muhim dağıtıdı. 3 tane ne var? Hazır kökenli belki ekranda. Birisi ru'ya kaviyye. Güçlük bolğan bir plan. Tasavvur. Roşan tasavvur. Bu bir. Çünkü komandanın qaşıdaki fikir dünya sahası. Yani komandanın kalısındaki fikir bunda nədən nəğəcə, nəzər dairesi bu komandan ne? Müdürden farklandırılan en mühim sahalardan birisi. Müdür deyimiz arkadaşlar bir organdan bir müdürü, bir mektep müdürü, bir küçük müesseselerin müdürü ki bu başkuruş maharatiga ega bo'lishi mumkin. Kishilarni qilayotgan ishlarini qilishga bo'ysundirish uchun. Lekin o'zi yashayotgan reallikdan am müdür kelgusiga qarashga chiqib. Masalan, müdür degan nima desanglar? O'zining bir shirkatdan başkurudu yoki o'zi tava organına başkurudu. Onun o tarafı kana kalamaydı, ödenmeydi. Ama beynama el-qaide, komandan degan nima desa, hazır kılıvatkan işiden başka, yani yemtelikune ru'yeten yedfa'una el-muassasat vel-mujtemaat ileyhi ve yakudunahum biha degan gap. Bir ru'yaga ega bo'lib, muassasatlarni, organlarni ve cemiyetlerini şu ru'ya tarafga haydab mang'udi, şu ru'ya tarafga ishtirib mang'udi. Yani bir müdür növbetdeki vazifesini joyida qila oladi bir organdan. Bir müdür bilan liderning farqi shu. Lider bugungi ishini ertasi uchun qiladi, ertasini o'rganishi uchun qiladi, ya'ni kelgusidagi bir plan uchun hozirdan boshlab ish harakatlarini, qadamlarini shunga to'g'rilab etmoqdi. Bu lider bilan müdürning farqlashishning farqi. Liderda buluşuq tegishlik 3 tane muhim narsa. Birisi ru'ya, birisi şu ru'ya üçün, plan üçün üzlüksiz, üzlüp qalmagan, qarşılıq talab qilmagan. Yani men mana shuni qildim xalqqa, xalq menga bunda qilsa bo'ldi demagan shaklda iltizom. Yani ching bu ishlarga nisbatan ching asli. Uchinchisi yetarlik, bir qobiliyat, mahorat. Mush 3 ish tepilgan kishi bir millat, bir davlatga lider bo'la oladi deb o'tirib qo'ydi. Vaqt munosabati bilan bugungi darsimiz mencha o'sha yerda to'xtasa bo'ladi qarindoshlar. Soat 8 bo'lib qopti inshaalloh. Kelasi soatlik darsimizni erta davomlashtirsak bo'ladi inshaalloh. To'xtasak bo'ldi deymiz, shundaymi? Mana shu sizlarni ziriktirib qo'ymaslik uchun har kuni shu vaqtga bek rioya qilyapman qarindoshlar.